بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. İbn-i Mace rahmetullah'ın sünnelerinden dersimiz devam ediyordu. Bugün 11 April 2020 yıl. Ötken derste kişi, adamlar onun arkasından irgeçip yürüşlüğünü, yaktırışlığı, makruhlığını okuduk. Şu babdan hadisler devam ediyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiç kaçan arkalardan bir iki adam irgeçip yürüşlüğünü yaktırma geldiler. Bunun sebebi neydi? Bu irgeçilip yürüyedigen adamlarga horlik, irgeçilinayotgan adamga bo'lsa kibir paydo qiladi qalbida. Shuncha odam meni orqamdan irgeçib yuribdi degan. Shuncha aytdi-ku, olimlarni, da'vatchilarni jamoat buzadi. Mana hozir kunda buni tasdiqman, salomlarni ko'rib turibsiz. Siz ahlimsiz, zo'rsiz, sizdan zo'r yo'q. Do'rgandan keyin hamma unga layk bosaversa, hamma uni duo qilaversa qarabsizki, o'zidan ketadi. Men deydi, qancha odam duo qilib yotdi deydi. Qara deydi, sanab yotadi kim o'tirib olib. Men hozir deydi, jonli efirda deydi, 1000 odam kuzatyapti deydi. Meni qancha odam deydi, duo qilib yozib yotdi mana deydi. Bu odamni eng katta bilini sindiradigan narsa. Ya'ni irgashuvchilar buni ko'tar-ko'tar qilishligi. Ha, shuna qaraydan bittasi aytyapti-da menga kelib. Sen deydi, bir tur beshta odam atrofingda ergashganligiga xursand bo'lma deydi. Aslida xursand bo'lganimiz ham yo'q, xursand bo'lishlik tabiiy, lekin u aytayotgandek xursand bo'lganimiz yo'q. Ya'ni o'zidan ketib qolib odam shuncha odam menga ergashyapti deb. Endi davomini qarang. O'zi aytayaptiki, menga deydi, shundoq ertalab tursam 300 ta, 400 ta kamida SMS turgan bo'ladi. Hamma salom berib, yaxshi dam olib turdingizmi deb meni haqqimga duo qilayotgan bo'ladi deyapti. O'zi aytayapti menga bitta shunaqa. Endi rostdan shunday deyilgan deylik. Aslida mubolag'a ham. Hech prezidentga ham bunaqa qilib hech kim yaxshi dam olib turdingizmi deb ertalab turgandan 300 ta SMS turmaydi 300 ta odamdan. Mubolag'a birinchidan. Ikkinchidan, xo'p shunday bo'ldi ham deylik. Endi nimani hal qiladi bu? Nimani hal qiladi? Aytayapmiz mana aktyorlar, aktrisalarga qarasangiz, undan ko'p ham uni odamlar xol-ahvol so'raydi. Xayrli tong, xayrli kech deb hamma uni duo qilgan, boshqa qilgan. Bu hech odamni u haqligi, bir katta odam bo'lib ketganligini bildirmaydi. Mana shu his berilmasligi uchun xullas ulamolar karih sanagan da'vatchilar, ahli ilmlar orqasidan odamlar ergashib yurishligini. Ya'ni yurganda hamma uni orqasida bunday qilib oyog'ini bosib yurishligi. 245-chi hadisda keladi mana. Abu Umama radhiyallohu anhu dan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qattiq issiq kunda Baqiul G'arqat tomonga qarab o'tdilar. Odamlar orqalaridan ergashib kelayotgandi. Rasululloh oyoq kiyimlar tovushini eshitganlaridan keyin nafslarda bu narsa og'ir botdi. O'tirdilar odamlar oldilariga o'tib ketguncha. Toki nafslarida biror bir kibr voqi bo'lib qolmasin dedilar. Subhanalloh. Mana qarang. Hozir odamlarga bunaqa gapni gapirsangiz, ha endi sen deydi qalbingda shu kibr bo'lsa kerakda o'zi. Orqangdan odam ergashib yursa kibr qilib qolishingdan qo'rqasan deydi. Endi sizga savol. Bunday bo'lsa agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ham nafslarida kibr bo'lgan deysizmi? Orqalarda bu tup odamlar gusur-gusur qilib yurib kelayotganligini eshityaptilar-da, shunday ko'ngillariga og'ir botyapti shu narsa. Ya'ni orqamdan odamlar ergashib yuribdi meni degan his qalbimga kirmasin deyaptilar-da, orqasidan gusur-gusur qilib kelayotganlarni oldilariga o'tkazib yuboryaptilar. Men orqalaringda yuray to'xtanglar deyaptilar. Qalbimga shu his kirmasin, shuncha odam meni orqamdan ergashib yuribdi degan his deyaptilar. Qalbi toza bo'lsa, shu Rasulullohning qalblari toza. To'g'rimi? Qalb toza bo'lish kerak bo'lsa, eng oliy darajada Rasulullohning qalblari shu. Lekin shu qalbni ham himoya qilinish kerak ekan. Ana shunaqangi meni orqamdan shuncha odam ergashib yuribdi degan hisdan. Yo, seniki Rasulullohnikidan-da tozami? Rasululloh qo'rqqanlar qalbimga shunaqangi his kirmasin deb, sen qo'rqmay oddigini qilib gapiraverasan. Rasulullohnikidan-da tozami seniki? Bunday deysan deb o'ylamaymiz. Unday demasang modomiki qo'rq. Unaqa gap yig'ishtir. Shuncha odam meni orqamdan ergashib yuribdi degan narsani. Endi to'g'ri, mana keyingi rivoyatda kelgan 246-chi rivoyatda yana bir sababi bor buni. Rasululloh oldinga o'tkazib yuborganliklarini. Mana Jabir ibn Abdulloh aytadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam agar yursalar
ashablari uchun oldida yurardi, orqalaridan ergashib yurmaganlar hech qachon. Va orqalarini maloikalarga bo'sh qo'yishardi. Rasulullohning orqasidan maloikalar yurgan. Maloikalar. Shuning uchun Rasululloh aytganlar, orqamni maloikalarga bo'sh qo'yinglar. Sizlar meni oldimda yuringlar deganlar. Kimdirki valaychiligi mumkin mana. Yuqorida ham Rasululloh ko'ngillariga bir kibr kirib qolishligidan qo'rqqandan boshqadan emas. Mana maloikalar orqalarida yurishligi uchun qilgan deyish mumkin. To'g'ri, bu ham bitta sabab, lekin bu sizga huquq bermaydi yuqoridagi sababni bekor qilishingizga. Chunki menga ayting, xo'p, Rasulullohning ortidan yursalar sahobalar, maloikalar ham ortidan yursa sig'may qolam bir-bir bilan. Shundoq ham o'zi masalan, har kishining yonida ikkita farishta yuradi, to'g'rimi? Oldida ikkita farishta, to'rtta farishta yuradi. Qanchalik izdihomda qolib ketmaylik, hech farishtalar bilan tiqilishib qolmaymiz. Demak, mana bu yerda hech ayta olmaysiz, Rasulullohning orqasini sahobalar farishtalar uchun bo'sh qo'ygan. Bu sizlar aytgan narsa uchun emas, deya olmaysiz. Hech qachon farishtalar bilan odamzod tiqilishib qolmaydi. Yuqoridagi ma'no uchun va bu ma'no qo'shimcha ma'no. Yuqoridagi ma'no nima bo'ldi? Kibr kirmasin odamning qalbiga. Shuncha odamni ergashtirib yuribman degan. Keyingi bob, 22-chi bob. Babul vasati bi talabatil ilm. Talaba ilmlarga yaxshilik qilishlikni Rasululloh vasiyat qilganliklari. Ya'ni talib ilmlarga yaxshi qarash, ularga parvona bo'lishlikni Rasululloh ummatga vasiyat qilib ketganlar. 247-chi hadis. Abu Sa'id al-Khudriydan keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Sayatikum aqwamun yatlubuna al-ilma, fa idza ra'aytumuhum faqulu lahum marhaban marhaban bi wasiyati Rasulillah sallallohu alayhi vasallam waqnuhum." Sizlarga hali bir qavmlar keladi ilm talab qilib deganlar. Agar ularni ko'rsanglar, marhabo, marhabo Rasulullohning vasiyatlariga dinglar, ularni qanoatlantiringlar. Ya'ni ilm bilan qanoatlantiringlar va yoki mol dunyo bilan. Mana kamchiligini to'ldiringlar deganida qanoatlantiringlar degani. Buni mana hakamga aytilgan, qanoatlantiringlar degani nima degani? Deganda o'rgatinglar ularga degan. Endi o'rgatishlik uchun qo'ldan kelgan yordamni ham qilib o'rgatinglar albatta. Shuning uchun ham yuqoridagi ikkinchi tafsirga birinchi tafsir zid kelmaydi bu. Ya'ni o'rgatib qanoatlantiringlar degan narsa. Endi bugungi kunda mana Abu Oli Saud hukumatini qilayotgan ishini qarang. Misr hukumatini masalan, arab davlatlarini xohlagan arab davlatingizga ilm o'qish uchun boring, haqqoniy talib ilm ekanligingizni bilsa qo'ymaydi. Ushlab deport qilib yuboradi. U ko'rinmay talib ilmlar kerak ularga. Yoki yashirinib o'qish kerak. Biz hamma o'qiyotganlarni ko'rinmay demaymiz. Ya'ni ular rozi bo'lgan odamlar deyapman. Ular rozi bo'lgan odam ko'rinmay bo'lish kerak. Rasulullohning vasiyati nima ekan aslida? Sizlar talib ilmlar kelsa deganlar, sizlarda bir ilm bor deb Madinaga keladi talib ilmlar mana, Makkaga keladi talib ilmlar. Ana shu Misrga borgan masalan talib ilmlar. Ha, ularga marhabo kutib olinglar deganlar. Mu'min bo'lsanglar. Rasulullohning vasiyati yaxshi qarashimiz kerak deb kutib olinglar, ularni qanoatlantiringlar, ilm o'qitinglar ularga, o'rgatinglar deganlar. Chunki bu yurtlar Saudiya mana, Misr, Shom yurtlari butun dunyoga islomni tarqatgan beshik bular. Buxoriylarni Buxoro Buxoriy qilmagan. Samarqandiylarni Samarqand Samarqandiy qilmagan. Termiziylarni Termiz Termiziy qilmagan. U yerda tug'ilib qochib ketgan ular shu bilan keyin. O'lganida borgan o'sha yerga. Mana shu yurtlar Makka, Madina, Misr, Shom, ularni mana shu Buxoriy qilgan, Samarqandiy qilgan, Termiziy qilgan. Ana shu uchun Rasululloh aytganlar, marhabo deb kutib olinglar ularni. Ular islomni tarqatadigan odamlar ular. Deb Rasululloh bashorat berib ketganlar talib ilmlarni mana. Keldiyammi? Keldiyam mana Buxoriylar, Imom Buxoriylar, Termiziylar, ana shu Makka, Madinadan ilmni yig'ib ketishdi ular, ummatga butun ilm qilib jamlab berib ketishdi. Ayni bugungi kunda ularni qilayotgan ishini qarang deb mana. Oli Saudlar. Talib ilmga kun yo'q, ushlab qo'ygan orqasidan deport qilgan hammani. Haqqoniy talib ilmga kun yo'q. O'z salomingizda bo'lsangiz kun bor. Yoki indamay yursangiz. Men aytdim-ku, maqomisi degan bittasi bor edi mana Saudiyada. Had deb paxta qo'yib Oli Saudga Saudiyalik shayxlardan hamma yerda yig'lab o'ylab shunday aniga o'zini taqvodor qilib ko'rsatib yurardi. Savobilla o'zi aslida Saudiyadagi bitta mag'omisi degani. Ko'pchilik faqat uni shuni yig'lab gapirganiga aldanadi. O'sha odam bir post yozdi.
Koronavirus tarqaganda Saudiyada, Saudiya hukumatiga nasihat qildi o'zini Twitterdagi profilida. Men dedi, Hazrat Oliylariga dedi, bu sumul ahd dedi, maqtadi, boshqa qildi, valiyil amrimizga dedi, Alloh ahsasin dedi, bir duolar qilib, keyin davomida nima dedi? Shu adashganlarni kechirsalarda, ba'zilarini qamoqdan chiqarsalar, af etsalar, Alloh shu sabab yurtimizdan shu koronavirusni ko'tarib olarmidi deb profiliga shunaqangi post yozdi. Qarang, zulm qilding degani yo'q, adashganlarni af etsalar deyapti. Endi bir iymon qo'zib ketdi-da bechoraning. Iymon qo'zib ketdi. Hech iymon qo'zib ketgan bilan baribir sen zolimsan degani yo'q hokimga qarab. Yo'q, ma'lumlar haq degani yo'q. Adashganlarni kechirsalar deyapti. Bu nima yomon joy bu qarang. İşten boş duvardı. Kuba masjidini imam idi bu adam. Boş duvardı. Tinchgina o'tirmasam qamayman ham dedi. Shuncha payt saroy mullalik qilib kelganligi qarang, unga ish bermadi. Ozroq haqiqat parvar odamlarga o'xshab fikrli boshlaganda kun yo'q senga dedi. Ko'rasizmi? Ha, bugun odamlar orzu qiladi, o deydi, Makkaga imom bo'lsa bolam deydi, u deydi, bu deydi. Mana kim bo'lar agar Makkaga imom bo'lsa? Kuba masjidining imomi mana shu odam. Keyin ertasi kuniga post yozdi yana qaytarib o'sha odam. Men dedi valiyil ahddan Muhammad ibn Salmondan va Oli Sauddan dedi kechirim so'rayman, bir betavfiqlik qilib qo'yibman. Men ahmoqni kechiringlar, men o'ylamay gapirib yuboribman deb uyatdi, qarang-da endi qaytib oldi o'sha tupurgan tupugini. Lekin baribir qaytarmadi imomlikka. Endi shu bugun qaytardim yo'q bilmayman, men bir yarim oy avval o'qidim bu narsani. Qaytarmadi. Ko'rasizmi? Va man yuhinillah famalahu min mukrim. Alloh xor qilganini aziz qiladigan yo'q mana. Xor qilib qo'ygan Alloh yalinib yotdi, qaytarmaydi. Nima qilasan o'sha yerga qaytib deydigan odam yo'q endi bunga. Aytmoqchi bo'lganim, kimdir masalan shunaqa gaplarni gapirsak ishonmaydi-da, yo'q edi endi Saudiyada unaqa emas deydi. Mana sizga haqiqat. Kun yo'q. Hech qachon haqqoniy talib ilmga, haqqoniy imomga, haqqoniy ahli ilmga kun yo'q. Hech qayerda bugun mana. Aslida esa Rasulullohning vasiyati uni aksi bo'lgan demoqchimiz. Ularda Rasululloh qanoatlantiringlar, o'rgatinglar ularga deganlar, ilm beringlar deganlar. 248-chi hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan keladi. Yoki kishining shogirdlaridan kelyapti mana. Avvalroqdan o'qiylik. Ismoil aytadilar. Biz Hasan Basri oldiga kirdik, u kishini ko'rgani. Uyda u kishini to'ldirdik. Ya'ni hamma endi ustozni oldiga ko'rgani keldik deb uy to'lib ketganda Hasan Basri uyi. U kishi oyog'ini yozib o'tirgan joyida yig'ishtirib oldi. Endi odam to'lib ketdi, endi uyat toliblarni oldida oyoq cho'zib yotish deganda, odob ko'ryapsizmi? Shayx bo'lsa ham oyog'ini yig'ishtirib oldi. Muruvvat deydilar mana shu narsani. So'ngra aytdilarki, biz ham bir vaqtlar ana shunday Abu Hurrani ko'rgani kirgandik deganlar. Biz ham bir vaqtlar ana shunday Abu Hurrani uyini to'ldirib oldik. Abu Hurayra ham oyog'ini yig'ishtirib olgandi shunda degan. Ko'ryapsizmi? Ustozdan ilmga qo'shib odob ham o'tadi mana. Ilmga qo'shib odob ham o'tadi. Bugungi kunda buni ziddini ham xuddi shunday ko'rasiz. Saroy mullalarni qarang, shalla qiligini. Hammani valadi zino, oning bilan zino qilgansan, usan busan deb hammani mana shunaqangi shalla qilik qilib yurgan shogirdlarni qarang. Xuddi o'zi. Ko'ryapsizmi? Ustozingiz kimligiga qarang. Uni mana shunaqangi ilmiga qo'shilib, uni axloqi ham sizga o'tadi. Axloqi ham. Shuning uchun Hasan Basri aytayapti, mana axloqni bunday shogirdlarni oldida bir oddiy oyoqni yig'ishtirib o'tirishlikdi. Abu Hurayradan o'rgangan ekan. Abu Hurayrani ham oldiga biz kirganmiz, uyni to'ldirib olganimizda oyog'ini yig'ishtirdi degan. Yalpayib o'tiravermaydi ustozman men deb. Endi qarang, Abu Hurayraga qayerdan o'tgan bu odob? Abu Hurayra aytgan ekanlar, biz ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilariga kirgandik. Rasulullohning uylarini to'ldirib olgandik. Rasululloh yonboshlab yotgan joylarida biz to'lib ketganimizdan keyin bizni ko'rdilarda Rasululloh ham oyoqlarini yig'ishtirgandilar. Mana. Ko'rasizmi? Odob shajara bo'lib kelyapti. Rasulullohdan sahobalarga, sahobalardan tobiylarga. Ana shu narsani hadis ilmida musalsal deyiladi. Talib ilmlar uchun bu narsa. Musalsalun qul ma ala wasfin ata mislu ama wallohi amba'anil fata. Baytda kelgan va bayxuniyada mana. Musalsal siyg'a, ya'ni bir kayfiyat silsila bo'lib rivoyat qilinishligi. Zanjir bo'lib rivoyat qilinishligi. Mana hozir mana shu kayfiyat, ya'ni oyoqni yig'ishtirish kayfiyati.
zanjir bo'lib, silsila bo'layib kelyapti. So'ngra Rasululloh aytgan ekanlar ana o'shanda. Innahu sayatikum aqwamun min ba'di yatubuna al-ilm farahibu bihim va hayyuhum va allimuhum. Xuddiki hozir shu Hasan Basri shu gaplarni shogirdlariga aytib berishligini bilgandek Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar, qarang sahobalarga. Hali sizlardan mendan keyin sizlarga bir odamlar keladi deganlar. Tobiinlar bo'ladi ular ya'ni. Ilm istab keladilar. Sizlar ularga marhabo deb kutib olinglar. Ularni tabriklab kutib olinglar, yaxshi muomala qilib va ularga ilmlar o'rgatinglar deganlar. Ya'ni haydamaydi talib ilmni. Uni jirkimaydi. Kim qo'yib senga deb uni haydab borib, uni o'zini osmondan olib buni qilmaylar deganlar. Ularga o'rgatinglar deganlar. Mana shu ta'limni hozir bizdagi jamiyatni islohi uchun chiqqan odamlar bilmaydi. Mana saromullalar bilmagani qo'ying uni o'ziga u. Masalan, savol so'ragan odamni qopib olish yoki ustidan kulish. Bu odam bir johil odam savol so'rab chiqadi. Supurgun tikka qilib qo'ysak nima bo'ladi deydi. Tikka qilib qo'ygan bo'ladi. Ustidan kulib o'tira qarasiz uni. Yoki bitta odam savol berib, "Ey, men holi so'ramoqchiman" desa, "Siz" deydi, "maqsadingiz buzuqsiz" deydi. Yoki odamlar undan bir maslahat so'raydi. Masalan, "Nima uchun hijobga to'sqinlik qilinyapti?" deb savol beradi odamlar unga. Maqsadi, "Siz bir diniy odamsiz, gapiring. Sizning gapingiz sabab bir nima bo'lar" deyishni kutadi odamlar undan. Yo'q. Unga shu savolni o'zini qaytarib jo'natadi. "Nima uchun hijobga to'sqinlik qilinyapti, ostidan?" deydi. Yoki bezbetlik qilib, "Qani kimga to'sqinlik qilinyapti ekan?" deydi. Odamlarni urishib so'kib, ana shunaqangi haydaydi. Biz aytayapmizki, "Ey odamlar, men yerda haqni tushundim" deganlar. Shunaqa bo'lmang. Savol so'rab chiqqan odamni qopmang. O'rgating, u bilmaydi, u shuning uchun chiqyapti sizning oldingizga u. So'kmadi deganlar, o'rgat uni deganlar. Ha, johil bo'ladi. O'rgatish uchun chiqyapti savol so'rab. Masalan, hozir savol javoblarga o'tamiz. Qanaqangi o'tiramiz, qanaqangi odamlar chiqadi qarasangiz. Shunaqa odamlarki, hali o'zi bir zino qilishdan tiyila olmagan. Sigaret chekishdan tiyila olmagan, nos otishdan, aroq ichishdan tiyila olmagan yoki ayollar chiqadi o'zi hali mana hijobga kirmagan hali o'zi kerak bo'lsa. Ana shu paytda uni shundoq savoli qolib ketib urushib ketishingiz kerakmi? Avval sen hijob o'radim. Masalan, ba'zilar kelib rasmni ham qo'yib olgan bo'lar qarasangiz. Endi savoli qolib ketib, unga bunday dinni o'rgatib, savoliga javob berib, ta'lim berish qolib ketib, siz shuni urushib ketishingiz kerakmi mana shunaqa qilib? Hali o'zing zino qilishdan tiyilib ol, hali o'zing, hali o'zing sen bunaqa qil, hijob o'rashni o'rab ol, deb hammasini qolib ketib, uning o'tib ketishingiz kerakmi? Yo'q, o'rgating, avval so'ragan narsasini o'rgating, qalbiga kiring. A keyin o'rgatasiz boshqa narsani unga. Bo'lmasam, siz hali uni savolga javob bermay, boshqa tomondan o'tib ketaversangiz, u osmondan kelyapti menga deb tushunadi. Kibr qilyapti, kibr qilyapti ilmiga deydi. Tabiiy bunaqa fikr keladi odamga. Shuning uchun Rasululloh aytganlar, o'rgatinglar ularga deganlar. Mana Hasan Basri ham shuning uchun aytgan ekanlar. Biz Allohga qasam bir qavmlarga aytdikki, hech bizni marhabo deb kutib olmadi ular. Yoki yaxshi kelding deb kutib olmadi hech. Bizga ta'lim ham bermadi ular degan. Illa biz o'zimiz ularga borsak ta'lim berishyapti, o'shanda ham bizga xupolik qilishyapti degan. Endi hammasi ham emas, sahobalar bu. Ba'zilar sahobalar bo'lmasa ham sahobalardan olganlar masalan. Sahobalardan keyingilar. Shu hadislarga amal qilmaganligidan shikoyat qilyapti Hasan Basri ham. Bir odamlarga aytdikki, hech marhabo demaydi bizga deyapti. Urushadi qachon borsak ilm so'rab deyapti. O'rgatmaydi deyapti. O'zimiz borishimiz kerak. O'zimiz borsak ham keyin qo'pollik qilib o'rgatadi deyapti. Urushib so'kib yuqorida aytgandek, niyating buzuqdi boshqa deb. Unaqa bo'lmaydi odam. Xususan bitta odam sizga, "Ey, meni jahannamdan qutqaring. Men johilman. Gapirishim ham johil meni. Savol berishim ham ahmoqona bo'lishi mumkin to'g'ri meni." deb chiqib turibdimi? O'rgating unga. Rasulullohni yoqasidan tortib otangni bilmas menga ber deb tursa ham kulib qo'yib o'rgativeradilar uni. Mana shuning uchun ham o'rgatish kerak odamlarga. Odamlar hozir istaydiki sizga muhazzab bir yoningizga bir odam kelsa-da, muhazzab degani o'zi tarbiyalanib, ilm o'rgatilinib qo'yilgan bo'lsa, siz nima qilasiz unda? Sizning vazifangiz nima unda? Odamlardan ana shunaqa bo'lishni talab qiladi. Masalan, men sizga aytaman-da, shu narsani, shu mana shunaqangi qilish kerakligini, ya'ni odamlarga o'shanaqangi zarda qilib qopmasdan uni bunday sabr qilib o'rganib, tushunib, tushuntirish kerakligini 15 yildan beri ilm o'qib, 15 yildan beri ilm o'qib. Endi tushunyapti shu narsani mana. Ha, siz odamlar biz ishimiz 15 yil ishimiz ilm o'qishdir, qarang.
Şunca paytdan beri okup, endi tushunyapmiz deyapman. Ha, odamlar tug'ilgandan beri ishlab yurtdi. Oxirgi marta qachon kitob o'qiganini bilmaydi. Ha, siz nimani kutasiz endi odamlardan? Sizni oldingizga shu mu'min qobil pokizagina tarbiyali odam bo'lib kelib, sizni oldingizdan ilm olishini kutasizmi? Yet deydi bor yo'qol odobsiz ekansan, bor yo'qol deydi sen avval odobni o'rgan deydi. Ash shu odobni o'rganishingiz uchun sizni oldingizga kelyapti-da u. O'rgatishingiz uchun ya'ni. Siz boshqa nimani kutasiz? Ha, johillik qiladi-da u. Siz vazifangiz shu, siz uchun ilm olgansiz ya'ni. Hazam masalan mana shundan shikoyat qilyapti. Keyingi hadisni ham o'qib qo'yamiz, bitta hadis qoldi. 249-hadis. Harunul Abdi aytadi, Abu Harunul Abdi aytadilar. Biz Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhuning oldilariga borsak, marhaban bi vasiyati Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam deb kutib olardilar. Mana. Marhabo Rasulullohning vasiyatlariga deb. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga aytgandi dirkanlar. Odamlar sizlarga tobiylar. Ular sizlarga yerning har xil tomonlaridan hali keladilar. Dinda fiqhni o'rgangani keladilar. Dinda fiqh degani bu yerda dinni tushunish, faqatgina fiqh ahkom emas. Dinni tushungani keladilar. Agar ular sizlarni oldilaringa kelsalar, ularga sizlar yaxshilik bilan muomala qilinglar deganlar. Ya'ni urush suvga haydamanglar hammasini. Johillar sizlar. Yaxshilik bilan muomala qilinglar deb ana shu hadis eslab Abu Said al-Khudri tobiinlarni mana Abu Harun al-Abdiga o'xshaganlarni kutib olar ekanlar. Xo'p, shu yerda to'xtaymiz. Keyingi bob 23-chi bob. Babul intifa'i bil ilmi val amal bih. Ilmdan foydalanish, ya'ni foydali ilm olish va unga amal qilish haqida keyingi darsda shu yerdan davom ettiramiz. Alloh taolo